Assalomu alaykum, agrotexnika bozori kanalining hurmatli obunachilari. Bugun sizlarga Lemkin Europal 7 sotilgan jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Hozir YouTube kanalimda siz mana shu video ostiga bir dona like bossangiz, sizlarga mana shu plugimizni aylantirib berish, ya'ni jihozlash jarayonini sizlarga namoyish etamiz. Do'stlar, mana shu Lemkin Europal 7 3+1 4 korpusli plugimiz Toshkent viloyati Oqqo'rg'on viloyatiga sotildi. Hozirgi fermerlarimiz mana shu traktorni esa Class Arion 630 traktorini Toshkentdagi Class Service'dan xarid qilishdi. Bizdan esa Toshkent viloyati Yangiyo'lga kelib, traktorda minib kelib, mana shu Lemkin Europal 7 3+1 plugimizni xarid qildi bizdan. Sizlarga ham kerak bo'lsa, video oxirida nomerlar qoldiramiz, batafsil o'tib telefon qilsangiz bo'ladi. Hozir aylantirish, ya'ni tekshirish jarayonida biz sizlarga ham xuddi shunaqa poliglar kerak bo'lsa, xudo xolisa, chiroyli qilib beramiz narxlarini, faqat naliqchi bo'ladi. Kelishtirib chiroyli qilib beramiz, xudo xolisa baraka topasizlar. Manzilimiz esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda joylashgan. Kelsanglar, xudo xolisa, kelishtirib zo'r qilib beramiz narxlarni. Yaxshi gami? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi xolis qarab turibdi. Yaxshi. Do'stlar, hozir Toshkent viloyati Yangiyo'ldan mana shu Lemkin Europal 7 plugini xarid qilib, Toshkent viloyati Oqqo'rg'on viloyatigacha hozir mana shu traktorda minib ketishmoqda fermer va traktorchilarimiz. Xudo xolisa traktorni Toshkentdan, plugni esa bizga Yangiyo'ldan olishdi. Traktorni lizingga, Lemkin Europal 7 plugini esa naqd tarzga xudo xolisa olishdi, kelishtirib chiroyli qilib berdik. Xudo xolisa baraka topsin.